Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol. Agar bir qizga sovchilar kelsa, keyin qo'ni-qo'shnidan bu qiz haqida so'rashsa, bu qizni bir kamchiliklarini aytishlik kerakmi yoki u ham baxtini topib ketsin deb indamay o'tirish kerakmi dedilar. Bu masala haqiqatda ko'p odamlarda ana shunaqa tushunmovchiliklarga sabab bo'ladi. Birinchidan, agar sizdan so'rashmasa, siz unga aralashishingiz kerak emas. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar: "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Kishining islomi go'zalligining alomati o'ziga muhim bo'lmagan narsalarni tark qilishligi deydi. Ya'ni sizga foydasi yo'qmi va sizga zarari ham yo'qmi, aslida tark qilasiz. Modomiki sizdan so'ragani yo'q u odam. Illo agar masalan endi nihoyatda bir katta ayblar bor, yomon qiliqlari bor, nihoyatda bir, ya'ni u kechirilmaydigan darajada masalan. Ana unaqa narsalarda ogohlantirib qo'yasiz, lekin aslida kim bo'lsin aybi bo'ladi uni. Agar aybi uchun sovchini qaytarilaversa, bu narsadan insonlarga topilmay ketadi bir inson. Shuning uchun holatda mana bu yerda qay darajada ayb bor va bu muhimmi, muhim emasmi shunga qaralar. Ammo sizdan so'rashsa, siz borini aytishingiz kerak so'ragan insonga va bu g'iybat sanalmaydi. Balki nasihat tarzida aytasiz. Siz ham mana bu yerda o'zingiz bilan Alloh o'rtangizda masofani, ya'ni bir chegarani saqlaysizki, mana buni bahona qilib g'iybatga aylantirib yubormaslik. Va shu bahona qilib endi inson alamini olib olib, hamma aybini sochib, mana buni tarqatib bu insonni sharmanda qilinmaydi. Faqat shu hojat miqdoricha gapiriladi. Buning dalili Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zamonida Fatima bint Qays degan ayol eridan taloq bo'lib, iddasi chiqqandan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldiga keladi. "Ya Rasululloh, menga ikki kishi sovchi qo'yapti. Muawiya ibn Abi Sufyon va Abu Jahm degan insonlar. Qaysi birini menga ixtiyor qilasiz?" dedi. Ya'ni qaysi biriga turmushga chiqaydi? Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Amma Abu Jahm fala yad'u asahu an atiqi." Ammo bu Abu Jahm deganing asosini, kaltagini bo'ynidan tushirmaydi dedilar. Ya'ni bu bir tafsirda aytilganki, tinimsiz xotin uraydigan odam bo'lgan. Kaltagi yelkasidan tushmaydi. Ayolni savalaydi ya'ni. Yoki boshqa bir ma'nosida aytilganki, bu tinimsiz safarlarda yuradi, xurjinini ortib, ya'ni uyda o'tirmaydi. Xotinidan bezor, har qachon safarda u. Shunaqa deb tafsir qilingan. Hop, ammo Muaviya fasaluk la malala. Muaviya bo'lsa, bu faqir, moli yo'q dedilar. Mana bunda demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hozir mana maslahat so'rab kelgan ayolga kuyov bola haqida ma'lumot beryapti mana. Aybi bo'lsa aytyapti. Demak, bu g'iybat emas. Bu yomonlash ham emas. Shunda Rasululloh unga maslahat berib, uni qo'ygan Usama ibn Zaydga tegin dedilar. Ikkovga ham emas, mana Usamaga tegin dedi. Va yana mana bu dalolat qilyaptiki, bu sovchining ustiga sovchi qo'yish ham emas. Ya'ni ular hozir chunki so'raganda ikkalasi biriga so'rayapti, bu ayol hali birortasiga bir ishora ham qilgani yo'q va bu o'zi sovchi qo'yishligi ularda ochiq bo'lgani ham yo'q, shunchaki bir ikkalasi ham shama qilib qo'ygan. Rasululloh ham shuning uchun ularga qo'shimcha ravishda mana Usamaga bir taklif kirgizyaptilar. Shunda ayol aytadiki, shu yoqtirmadim Usama deganlarini, chunki Usama bir qop-qora bir yigit bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana Usamaga tegaver deganlar. Haligi ayol endi Rasululloh aytdilar deb itoat qilib Usamaga tegan. Alloh ko'p yaxshiliklar qildi shu nikohda menga degan. Rasulullohga itoat qilganligi uchun. Xulosa qisqasi mana hadisdan bizga chiqyaptiki, mana shunaqa kelin yoki kuyovni so'rab kelsa, uni ayblarini nasihat tarzida, g'ibat tarzida emas aytish joiz bo'ladi. Bu hadis sahih, Imom Muslimda kelgan hadis, ya'ni Alloh a'lam.